Videoda top 10 avtomobillar haydab ko'ramiz. Ketdik. Yozib qo'llaringiz, komment chiqyapti. Mazda. Voy, adashtirib shunga qilamiz. Xo'p, yapon qizlar ham yoqmadi. Xo'sh, ketdi. Ey, ketdik, ketdik, ketdik. Hop, o o'chib ketishi qarang, o'chib ketyapti, yaxshi. Yaxshi. Drift yoqamiz. Ha? O'chib ketdi. Yaxshi, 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 o'chib ketdi. Voy, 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 nima? Nima? Xo'sh. Mazda. Yana yaponlar qizlarmi? Mayli, Nissan o'tingni qilamiz. Ketdi. Yaxshi. 10 ta avtorul ekanmi bu? Xo'sh, ketdi u. Voy, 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 voy. Drift yoqamiz. Albatta. Yaxshi. Ket oq qaytamiz. Xo'p, bugun bayram, Navro'z bayram ekanmi? Bu hozir bizga qanaqa. Qoch! Nima qostirmadi? Ha, ishing bo'lmasa. Subaru tuning qilamiz. Ketdik o'g'li, ketdik, buloqqa ketdik, o'zimizni ketamiz endi. Ko'kim 295 km uchib ketdi. Tuning qilamiz. Ko'rim, mazza tuning qilindi. U unaqa kirib ketdi. Yaxshi, ketyapmiz. 312 km uchib ketdi. Voy, voy, voy. Voy, ey, ey, voy. Uxlab qoldingmi? Mazdani tuning qilamiz. Ol kanalga obuna, qo'ng'iroqcha bossa o'chmaydi, bossa unutmaydi. Yaxshi. 25! Nima? Xo'sh. Voy, ketdi. Voy, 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 voy. BMW M4 tuning qilamiz. Yaxshi. Ketdi. Xo'sh. Ko'kka uchib ketyapti. Yaxshi. Uchib ketdi. Kim bunaqa haydab drift, drift, drift yoqamiz, yoqamiz, ketdi, ketdi, ketdi. Tuning qilamiz. Oddiy militsiya BMW M4 ku. Yaxshi, sonunchi zo'r. Xo'sh, ketamiz. Xo'p. 308 km uchib ketdi. Xo'sh. Mashina qani? Voy, voy, chiq, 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 buloqa, buloqa, chiq. O't. Chiq. Ey, shuni qilamiz. Xo'sh, ketdi. Kimga ketamiz bu? Yana xo'sh, ket. Yaxshi. Xo'sh, ketamiz. Fu, блядь, sassiq mashinani, fu, блядь. E, sassiq mashinani kim qo'yib qo'ydi? Nima? Sassiq mashina nima qiladi? Sassiq ekan, fu, блядь. Sotib yuboraman. Eski mashinani metonomga topshirdi. Yangi mashina ekan. Kanalga like, obuna qo'ng'iroqcha bosishni unutmanglar. Tuning qilaman, do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Yaxshi. Sonunchi zo'r ekan. E, voy, tuning qilamiz. Chevrolet Caravan'dan bor o'shanda bu zo'r ekan. Yaxshi. Voy, ket nima? Ey, ey, ey. O'zini qo'si gaplashayotgan odammi? Ey, yo'qol. Ey, ey. Ey, ey, ey. Nima qilsan? Voy. Nima? Voy. Kulgili bo'pti. Ketdi. Yaxshi. Xo'sh. Nima? 272 km uchib ketyapti. Voy, ey! Ey! Nima? Qatga ketasan? Voy, qo'y bo'lib qoldi. Voy. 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 Ey, ketdi. E, chichar mashinasi eski mashina-ku bu. Fu, блядь, yana o'sha sassiq mashinani 279 km uchib ketyapti. Nima, yo'qqa tushish. Toshkent shahar yuk mashinasi kirib oldi. Ey, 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 qatga olib ketyapsan? Metalonga topshiraman. Supra. Supra va Supra ancha zo'r. Toyota Supra. Toyota Supra. Ajoyib. Hamma odamlar Toyota Supraga qiziqib qolishadi. Ketamiz, yaxshi. Nima? O'ng avtorul. O'ng avtorul ekan bu. Mayli, hech qisi. Ey, nima qilsan? O'zingni bos. Ey, nima qilsan bu yoqda? Ishing bo'lmasa. Ketdi, qo'yib kilometr uchib ketyapti, yaxshi. 140 kilometr uchib ketyapti. Voy, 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 voy. Nima? Yaxshi. Mercedes tuning qilamiz. Xo'sh, yaxshi. Mercedes Benz tuning qilindi, yaxshi. Yaxshi. Op, yaxshi. Xo'p. Mercedes Benz tuning qilindi. Voy. Yo'q, menga yoqmayapti. Ishim emas. Voy, u hamma yog'i to'lib ketdi. Ey, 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 ey. Voy. Ketdi. Uy, shahar yog'i juda zo'r. Bu nima? Yoqmadi kattalik fara. Yaxshi. Olib tashladik. Ketdi. Kanalga like, obuna qo'ng'iroqcha bosishni unutmanglar, iltimos qilaman. Xo'sh, ket. Voy, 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 voy. Voy, voy. Bugatti nima qilamiz? Bugatti. Yaxshi, ketamiz. Xo'sh, ketdik. Voy, ko'p kilometrda uchib ketyapti. Yaxshi. Voy. Tuning qilamiz. Fordda tuning qilamiz. Xo'sh. Voy. Militsiya Ford tuning qilindi. Yaxshi. Spulda zo'r. Yaxshi. Voy. Nima? Katta spuldir uchib oladi-ku yomon. Ey. Nimasi bu? Eski mashina ko'p. Yo, eski mashina yangiga aylandi. Yaxshi, ketdik. Xo'sh. Shuni eski mashina yana eskirib ketdi. Metallolomga topshiraman, mayli. Domain yechib metallolomga topshiraman. Voy. Nima? O'sha mashina? Nima? O'sha mashina ekan u. O'sha mashina-ku bu. Portlab ketadi. Voy, 477 km uchib ketibdi. Voy, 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 voy. Ey. Nima? Voy. Voy, voy, bu nima? Mashinam-ku bu yerda bambra yo'q. Nima uchib ketishi qara. Ey, 516 km uchib ketyapti. Nima? Sizlarga xayr, salomat bo'linglar. Video yoqqan bo'lsa kanalimizga obuna bo'lib, like bosib, Navro'z bayramingiz muborak bo'lsin sizlarga ham. Bugatti qarangchi, Bugatti eski. Voy, Bugatti.